Assalomu alaykum Usta Ravshan kanali a'zolari va obunachilarimiz. Mana yana bir yangi obyektimizga keldik. Qum chag'illar aralash kelgan. Tumba bo'laklarimiz kelgan 700 ta. Mana bu yangi uchastkamizni noldan boshlab ko'taramiz xudo xolasa. Taylarni tekislatib qo'ygan uy egalari. Mana shu yerda fundamentini quyib uzunligi 20 metrga, betonimiz uzunligi 20 metr, balandligi 40 ga 50 bo'ladi. Tumba bulakni bosamiz bu yerga. Keyin ana hovlini to'riga ham ozroq joy bor. Ana shu yerga ham ishlaymiz nasib bo'lsa xudo xolasa. Ana bu yerda ham yiqitilgan. Betonni qo'yib tumba teriladi bu yerga ham. Bulaklarimiz 3000 so'mdan ketirildi. Kelishi Nasha oldi yopib, xudo xolasa yoringiz bilan topshiramiz azizlar. Tumbalarimizni narxi keladigan bo'lsak 3000 so'mdan o'zlari yuklab ketirib tushirdi. Texnikasi ichida, dastavkasi va usta haqiga keladigan bo'lsa, usta xizmati bir donasi 2000 so'mdan teriladi. Mana pris bulak bu. O'ta mustahkam va yaxshi ishlangan. 2025-yil qo'yilgan bulaklar bular. Kimda qanaqa taklif savollar bo'lsa kommentariyaga yozib qoldiring azizlar. Javob qaytarishga harakat qilamiz. Telefon raqamlar qo'yamiz. Shu raqamlar bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Qanaqa xizmatlar kerak, ustalar bo'yicha xizmat kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqing. Maslahat beramiz. Kerak bo'ladigan bo'lsa, usta ham topib beramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, sog' salomat bo'ling.